Kapcevap avtomobil bilden sonra gel buna açtım onu. Kayıyorum. 3000 saat sen bir gaza bırakmışsınız. He. Vali bu avtomobil bilden sonra gel buna açtılar. Lara. Elektronikaları işle yapacak. Daha sonra ben onları. 2011 yılda işlep çıkardı. 68 bin kilometre yol buz kendi yaptılar. Kraska sıradı. Kraska sıradı. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva 3 ni polnost 4 qilganlar, o'sha ko'rsatib o'tamiz. So'raganlar bor edi, qop-qora rangdagi Captivadan. Ichki holatlarini ko'rsak avtomobillar, mana kojalari o'shalari ham yaxshi holatda, monitor o'rnatilgan. Aka, bu qancha yurgan? 62000. 62000 yurgan? Bo'ldi. Ichki klapanjonliklari. Balonlar ya, yaxshi holatda. Qumqul balonlarda anchagina xizmat qilib beradi. Uzun zavod diskalarda. Arqa tarafdan ham ko'rsak avtomobillar. Shundan bozorida. Sidankalari. Qatorlari avtomobillar. Holatda. Holatda. Motor qismlari, motor 3 litrdagi avion motori. Aka, kraskasi bor mi? Nima? Kraskasi. Qirilgan joy ko'rinadimi? Nafonda. Sepilgan joy bor. Sepilgan o'sha. Ustiga ko'rsatsalar bemalol bo'ladi. Bu narxini qancha deysiz? 17000. 17000. Kam bor. Variant barter. Barter bo'lishi mumkin, variant. Barterga kelsa bo'laveradi debdilar, ana ko'ringlar. Captiva. Balonlari ham yangi, xadavoylari ham qilingan debdilar. Captiva 3 ni 4 qilganlar. Captiva avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Captiva 2 avtomobili 2012 yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Ichki holatlarini ko'rsak agar. Yuklari ham bor. Motorni ochamiz. Metanmi? Metan 200 talik gaz balon o'rnatilgan ekan avtomobilga. Ko'rish boshlaymiz. Ko'raylar. Chiqadi mashinani. Yüzdeli gaz bu, gaz bu olur. Ayıyorum. Hadi, kras kas kanay mı ne? Kaçı ras kod bolup metanda, zaprav kas kaçı bolup, kaçı yürü yoktu? 70 bin saat, sen bir gazaprav kaslısın. Hı? Turşçı yürüydü mü? Yakışık Kolat ya balonlara. Kol var adnoy. Motorlarda kamchilik yok mu ki? Tabii ki mi? Kaç ediz bunu? Az kuramızı prabiklerine. Korsat botin belli. 70 bin kilometre yol bozken ikan boşuna. Narkını kaç ediz? 14 yarım. 14.500 dolar sıraş yaptı narxını, yani geliştirip arzon qilib berishayekan. Malibu avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Malibu 2012 yılda ishlab chiqarilgan avtomobil. Ko'rish boshlaymiz ichki holatini. Stiklopajomliklarda chiqolla qilingan, qo'llari yorilib ketmagan,
pamięć sydzeniolara. Citronikalara ślejewca automobilne. Автомат коробка, люк, карамез, руль заводской, калитлария музыки, топлары замужей клиники. Мощно шумы изоляция там полностью чеканеген, шум козыген. Заводской замужей, дискала, яхшхолады. Şimdi korsak. Bu şuna tayyor propan gaz bombası. Propanda. Tabletka propan o'rnatilgan ekan. Pulus. Bagajlargacha shunga bo'lgan. Hozir motor qismlarini ko'rsatib o'tsak. Pravillarni ham ko'rsatib o'tdim. Bir kruk yo'l bosgan. Bir krugi 115 km yo'l bosgan ekan avtomobil. Sanjar TV. Assalomu alaykum. Hayda, boshlamakan. Ana, motor qismi 2.4 yarim litr motor. Zarasni. Yetishligan ekan bu salom. А краска с? Краска с? Ага, мы нархана кончадеус? Он тут делал. Бартер вариант. Бартерге келсе болады. Malibu автомобилден сараган обуначиларыбызга Malibu 2 2019-жылда ишлеп чыгарылган экен автомобил. Көрүш башлайбыз. 19. 2.4 мы акен бу? Моторы. Циклопадемниклары 2.4 литрдеги мотор 86 000 км yol bosgan avtomobil. Avtomat korobka, kalitlar turibdi. Monitor. Люклары автомобильна. Олдын кысмаларын көрсөк. Полиглот ташалган экен. Дискалары яхшы калатты. Заводской диска у вас, американский сон диска орнатылган машинага. Грыма диска. Запаска бомбалар жойда турупты машинада. Дискалар я. Бориган. Арка кысмаларын ям көрсөк автомобиль. Нархны канча деп атсак? Бул нарх 24. 24. Кам бар? Вариант бартер дегенлерде. Автокредит и нарх. Автокредит и нарх дедиз, а? Болду. Автокредит билан нарх пулга дедилер. Мына көрөйлер. Malibu. Автомобилден сараган обуначиларыбызга жемчуги рангдаги капча автомобили 2011-жылда ишлеп чыгарылган автомобил. Көрүш башлайбыз. Аке канча жүргөн дедиз? 68 000 км жол боскан деп айтылган автомобил. Көрүш кылынган рулдары чоколла кылынган сиздинкилери. Полиглот ташалган машинага. Чоколатта. Краска с бормана. Краска с радной. Баллон Лориан.
xizmat qilib beradi. O'zining zavodskoy diskalarida mashina. Stoplar o'rnatilgan. Arqa stoplar. Pisochni. Tayyor metan. Nechtalik aka? 265 talik. 265 talik gaz bo'lmoq. O'rnatilgan metan gaz balloni bilan birga. Qaysi holatda kapsula so'raganligi. To'rt qismlarini o'z ochib ko'ramiz. Oldingi reshotkalar o'rnatilgan. Chiroyli bir reshotkalar bilan birga. Motor 3 litrdagi. Bu 4-inch pokoleniyami metani yoki 3mi? 3. 3-inch pokoleniya. Bo'ldi. Narxini qancha deb bo'lsak? 13,000. Kam bor. Variant barterga bo'ladi, kelsa. Variantga oldindan qanchasini berish kerak? Barterga kelsa bo'ladi. Barterga kelsa bo'ladi deyaptilar, ana ko'ringlar. Siz ham chunki rangdagi kapsula. Avtomobil. Captiva 3 avtomobildan so'ragan obunachilarimizga Captiva 3 avtomobili 3 ni Pons Perdelka 4 qilganlar. 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Ichki holati Aqua printlar qilingan. Aqua printlari bilan birga. Aka, bu qancha yurgan? Yurgan 20,000. 20,000 ta. 20,000 kilometr yo'l bosgan deb o'tdi avtomobilni. Ko'ramiz. Captiva. Balonlari o'rta holat. Xizmat qilib beradi o'zining zavodskoy diskalarida. Zadni kameralari bor. Aka, kraskasi qanday buni? Polnaradmi? Polnaradi. Narxini qancha debsiz? Narxini qancha debsiz aka? Ha? 19 ta. 19 ta. 19 ming savdosi bor. Allaha. 19 ming savdosi bor debdilar, ana ko'ringlar, Captiva.